Rossiya Ukraina sharqiga yangi kuchlarni yuborganini ma'lum bo'ldi. Assalomu alaykum. Mahar Technologies kompaniyasi tomonidan olingan sun'iy yo'ldosh tasvirlari Rossiya qo'shinlari Ukraina sharqiga qarab harakatlana boshlaganini ko'rsatmoqda. Bu haqda SNN xabar berdi. Mahar tasvirlari Rossiyaning Belgorod viloyatidan Ukrainaning sharqiy chegarasiga tanklar, zirhli mashinalar, artilleriya va boshqa qurollarni o'z ichiga olgan 200 dona texnika yuborganini ko'rsatgan. Bu hududlarda o'rnatilgan askarlar chodirlari ham ko'ringan. Donbassda va Ukrainaning Belokurokino qishlog'iga yaqinida qo'shimcha harbiy karvon aniqlangan. Ma'lumot o'rnida Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya Ukraina sharqida keng ko'lamli harbiy amaliyotlar o'tkazishni rejalashtirayotganini aytib, bunga tayyor ekanligini qo'shimcha qilgan. Avvalroq Pentagon Ukrainaga zirhli Humvee yo'ltallamaslari va zamonaviy jihozlar, jumladan, gaubitsalar topshirishi kutilayotgani haqida xabar bergandi.